Bugün 24 iyun, tushdan keyingi saat 6:40, yani 18:40. İp olib keldik ve bulg'or qalampirlarimizni bog'lab boshladik. İlgari şu bahorga bulg'or qalampir ekkanimizda biz ipni iki tarafından tortardik, yani yonidan ushlaydigan qilib. Mana bu yonidan, bu yoqdan bu yoqdan qilib orada bunday nimatsam ekan, X simon qilib o'ram sifatida qilib tuplarni yiqilmasligi uchun shu iki tarafidan har qatorda, ya'ni har mavnaqaning qatorda iki tarafidan ip tortib tarang qilib bog'lardik va nima qilardik? Simlarni tiqib chiqib, o'shalar bilan ham ushlanishini ta'minlardik. Faqat bu yil narigi katta hovlida bulg'or qalampir ekilgandi. Xuddi bodringga o'xshab har bitta tupga bittadan ip bog'lab tepaga ilib chiqildi. Hozirgi bizni o'sha kuzgi bulg'or qalampirimizga ham shu zaylda ip bog'lab chiqyapmiz. Mana boylashda asosidan poyasidan bog'layapmiz. Azgina o'rab bitta shoxiga, mana bitta shoxiga sal ildirib tepaga ildirib qo'yapmiz. Ilinishi o'rtacha taranglikda, ja qattiq taranglik ham qilmayapmiz. Ba'zi odamlar nimalar mana yerda masalan 2 ta 3 ta shox bo'ladi-da. Hozir bizda bu tupda 2 ta shox. Masalan mana bu yerda 3 ta shox, mana har bitta shoxga alohida ip bog'lab tepaga tortadi. Lekin bahorda katta hovlimizda shu bitta poyasidan bog'lab tepaga ildirishdi. Yaxshi turdi u ham. Shuning uchun aynı shu yondashuv bilan bitta ip bo'lsa bo'ladi degan xulosaga kelib, bitta bog'layapmiz. Endi odatda nimaga unaqa 3 ta yoki 2 ta nechta shox bo'lsa, mana bu shuncha bog'lashadi. Chunki hosilda ko'pligida mana bu shoxlar ayrilib sinib qoladi degan qo'rquv bo'ladi. Shuning uchun har birtasiga alohida ip boylab tepaga tortishar ekan. Lekin ana bahorgi bulg'or qalampirda unaqangi sinish holati bo'lmaganligi uchun bundan qo'rqmasak ham bo'ladi. Shu bitta ip ham ushlaydi deb aytdi ukam. Shuning uchun bitta ip bilan hozir bog'lab ketyapmiz. Shu o'rinda mana qarang, tripslar ancha yuborgan uchun mana bu yerdagi gulg'uncha ham qurib qolgan. Trips juda mayda gulg'unchani ham yuborar ekanda, keyin zarar ko'rgandan keyin bular sarg'ayib to'kilib tushar ekan. Aksariyat shunaqa gulg'unchalar kichkinaligida tripsdan zarar ko'rganligi uchun shu qurib to'kilgan holatlari ko'rilyapti. Qarang, barglar nima bo'lib ketgan tripsning dastidan. Kamshilib ketgan. Juda yomon narsa ekanda, men ilgari faqat shu bargiga zarar yetkazadi desam, bu tripslar kichkina g'unchalarni ham yomon zarar nima qilib qo'yar ekanda. Kamshib qo'ygandan keyin gullar ham keyin to'kilib ketar ekan. Hosilga ham zarari katta ekan. Keling endi mana bu baylash jarayonini kuzatsak. Sekin bir tugunchaga qo'yib olamiz gulli va bitta shoxning tagidan ehtiyotkorlik bilan o'tkazib, qanaqa ko'rinsang-chi. Avvallab o'rab qo'yiladi, keyin tepaga baylab qo'yiladi. Gul bilan baylayapmiz. Ertaga ichki ham oson bo'lsin deb aytgandek, tarangligi o'rtacha, qattiq tarang emas. Mana bitta shoxidan o'tkazib olganmiz. Yasab oldik. Bitta aylantirib tepaga tortib qo'ydik. Shu bilan turadi. Keyinchalik zarurat bo'lsa, shu mana bu tarvaqaylagan shoxlarning bittasini sal yana ildirib qo'yishimiz mumkindir, qo'shimcha qilib. Ozgina haliga qaltis turgan bo'lsa, sinish ehtimoli ko'rilayotgan bo'lsa. Mana shu shaklda baylanyapti. Mana baylangan holati. Yaxshimi? Har doimgidek
bizi kollab kağıtlayıp durduğunuz için minnettarçılık bildiremem. Bu biz için katta güç beradi. Dehqonni kuzatib boring. Davomi yana ham qiziqroq bo'ladi.